Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan yana siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. Xabaringiz borki, yaqinda aniq sanalarda 12 mart kuni Turkmanistonda yangi Turkman boshini saylov bo'lib o'tadi. Politico agentligining xabarlariga ko'ra, unda 2021-yilning 21-iyun kuni Turkmanistonning Libab viloyatida nonga va oziq-ovqatga turna qator bo'lib turgan aholini quvib solishga shaxsan buyruq bergan Serdar Berdi Muhammedovning nomzodi qo'yiladi. Eshitmagan bo'lsangiz, aniq eslatib o'tishimiz mumkin. 2021-yilning iyun oyida Turkmaniston ma'muriyati tabiiy gazdan qarzdorligi bo'lgan kishilarni bir oylik beriladigan oziq-ovqatdan mahrum qilgan. Eng ayanchli tomoni shundaki, o'shanda ilgari bir kishiga bir oyga 5 kilogram un berilsa, 5 kilogram un bir butun oilaga berilgan. Natijada Turkmanistonning poytaxtidan boshqa qariyb barcha viloyatlarida non va boshqa oziq-ovqatlar tanqisligi kelib chiqqan. Bu esa ko'p o'tmay magazinlar oldida bir necha 100 metr uzundan uzun navbatlarni hosil qilgan. Xuddi o'sha paytda katta sahnaga Turkman boshining yagona merosxori Sardor Berdi Muhammedov chiqib, aholini harbiylar yordamida tabiiyki kuch ishlatgan holda tarqatib yuborishga buyruq bergan. Endi bo'lsa shu buyruq muallifi mamlakat prezidentligiga nomzod qilib ko'rsatilmoqda. Mavzuga xulosa esa faqat va faqat sizdan. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.